Qırım tatarları Ukrayinaga qarshi urushga tashlanmoqda. Qırımda 1,5 ming atrofidagi Qırım tatarları safarbarlikka chaqirilgan. Ulardan ayrimlari allaqachon Xersondagi frontga tashlangan. Ukrayina qurolli kuchlari shtabi Qırımdan safarbar qilingan askarlar Xersondagi frontga jo'natilganligini ma'lum qildi. Huquq himoyachilari Rossiyadagi safarbarlikni Qırım tatarlariga nisbatan qo'llanilishini navbatdagi genotsidga ham qiyoslashyapti. Safarbarlikka jalb qilingan qirimliklarning umumiy soni 3 ming atrofida ekanligi inobatga olinsa, ularning yarmi Qirim aholisining 12%ga yaqinini tashkil qiluvchi Qirim tatarlari hisobiga to'g'ri kelayotgani ko'rinadi. Amerika ovozi Ukraina prezidentini Qirim muxtor respublikasi bo'yicha vakili Tamila Tasheva bilan Qirimdagi, shuningdek, safarbarlikka jalb qilingan Qirim tatarlari bilan bog'liq vaziyat yuzasidan suhbatlashdi. Можно говорить о определенных выборочном отношении, раздаче повесток и мобилизации граждан Украины на территории полуострова. Мы видим, что по отношению к крымским татарам есть выборочное отношение. Қырымдағы сафарбарлық білен болық вазиетті Украина фуқарылары. Қырым татарларға алоқыда диққат қылынеткәлігіні, олар ниспатан көпроқ чақырылеткәлігіні көріш мүмкін. Biz aniq foizlar haqida gapira olmaymiz, ammo Qirim tatarlariga 1,5 mingga yaqin chaqiruv qog'ozi berilganligini aniq ayta olamiz. So'nggi kunlarda bu raqam yana ortgan bo'lishi mumkin. Lekin shunda ham foiz haqida gapirishimiz qiyin, chunki chaqirilganlarning umumiy soni noma'lum. Agar ishg'olchi hukumat bergan 3,5 ming atrofidagi sondan kelib chiqsak, bu haqiqatda katta raqam. Qirim tatarlari safarbarlikka chaqirilganlarning 50-60%ini tashkil qilmoqda. Ammo chaqiruv bilan bevosita safarbarlikni ajratish kerak. Chaqiruvni rad qilganlar ham ko'p. Ishg'olchi hukumat rahbari Sergey Aksyonov safarbarlik qanday ko'rsatkichlarga ko'ra bajarilganligini ochiqlamadi. Yakuniy raqamlar hozircha aniq emas. Bu safarbarlikning huquq himoyachilari tomonidan genotsidga qiyoslanayotgani haqida. Qirim tatarlari safarbarlikka alohida tanlanayotgani ehtimol genotsid emasdir. Chunki genotsid xalqaro huquqiy me'yorlarga ko'ra tasdiqlangan fakt bo'lishi kerak. Ammo bu genotsid tajribasiga juda o'xshash. Можно говорить о геноцидных практиках, потому что акт геноцида – это доказанный факт в суде, либо в компетентных органах международных, да, это должна быть правовая позиция выписанная. Поэтому на данный момент юридически не было бы правильным говорить прямо о акте геноцида. А геноцидной практикой это назвать можно. Siz 1,5 mingga yaqin Qirim tatarlari chaqiruv olganligini aytdingiz. Ularning Ukrainaga qarshi urushmoqchi emasligi ayon, ammo ularda boshqa bir tanlov qolmasligi ham haqiqatga yaqin. Shunday bo'lgan, ular urushga tashlangan taqdirda Ukraina hukumati nima qilmoqchi? Ключевое, что, конечно же, наши граждане не хотят воевать. И мы призываем наших граждан не пробовать делать все от себя возможное, чтобы не быть. Eng asosiysi albatta bizning fuqarolarimiz urushni istamasligidir. Shuning uchun ham biz ularni safarbarlikka tushmaslikning barcha choralarini ko'rishga chaqiryapmiz. Minglab odamlar Qrimni tark etyapti. Ukraina hukumati xalqaro hamkorlari orqali ularning 3-chi mamlakatga chiqishiga ko'maklashmoqda. Qrimda yashayotgan fuqarolarimizni ko'plarida tegishli tartibdagi Ukraina hujjatlari yo'q. Ukraina hukumati shundan kelib chiqqan holda Qrimdagi o'z fuqarolarga yordam qilish choralarini izlayapti. Bundan tashqari biz fuqarolarimizni agar ular urush maydoniga tashlangan taqdirda ham harbiy jinoyatlar sodir etmaslik, rahbariyat buyrug'ini bajarmaslikka chaqiramiz. Chunki siz buyruqni bajarganingizdan keyin jabrlanuvchi emas, jinoyatchiga aylanasiz. Bu esa jinoiy javobgarlik uchun asos yaratadi. Ayni paytda biz safarbarlikka jalb qilinayotgan fuqarolarimizni jabrlanuvchilar sifatida qabul qilyapmiz. Shundan kelib chiqqan holda ularni bu maqomni saqlab qolish uchun barcha imkoniyatlarni ishga solishni so'raymiz. Imkonsiz vaziyatda Ukraina qurolli kuchlariga asir tushishga harakat qiling. Men ishonch bilan aytaman, sizning ishg'ol qilingan hududdan majburan safarbar qilinganligingiz ish ko'rib chiqilishida alohida inobatga olinadi.
Ehtimol ular asirlikdan zudlikda ozod qilinmas, ammo Ukraina buning uchun ochiq, adolatli jarayon bo'lishini kafolatlaydi. Я уверена, что ваша позиция и то, что вы были призваны и отправлены на войну с оккупированной территории, повлияет потом на следствие, которое будет передавать материалы в суд. Поэтому да, не стоит ожидать, что вас из плена сразу освободят, но то, что будет следствие осуществлено и будет это прозрачный процесс, сбалансированный подход и так далее, да, это Украина может обещать. Ayni paytda Qrimda safarbarlik, jumladan Qrim tatarlariga chaqiruvlar tarqatilishi davom etyaptimi? Завершилось, по словам Аксёнова, поэтому сколько нам chaqiruvlar faol tarqatilayotgani yo'q, lekin bu jarayon qayta tiklanishini kutish mumkin. Ayniqsa yarim oroldan tegishli sondagi aholi safarbarlikka jalb qilinmagan taqdirda. Shuning uchun ham biz yarim oroldagi fuqarolarimizni ehtiyot bo'lishga, odamlar to'planayotgan jamoat joylarga bormaslikka, aloqalarni cheklab turishga chaqiramiz. Да, и поэтому воздержаться от таких коммуникаций.